Ha? Rostdanmi deb o'ylabman mana kiyikni. Yurag yo'l eding. Bayram bo'lgandan keyin rost bo'ladi. Ye, buni qarasang, ana buni. Ya, Buratino. Senga o'xshar ekan, seni yoshliging. Bayram zo'r bo'ladigan. Ajoyib bayram bo'lar ekan bugun bayram. Ye, assalomu alaykum. Ye. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Xush kelibsizlar. Xushvaqt bo'ling. Charchamayapsan. Lekin ming bor uzr so'rayman, sizlarni grimda tanimayroq turibman. Ye. Ye, ye. Qahqahani tanimadingmi? Yo'q. Ota bolani tanimadingmi? Ye, bo'ldi, tanidim. Tohir, Zuhra, Sohib, Boltavoy, Teshavoy. Shunday. Hazil qilyapman, sizlarni tanimaydigan odam bormi? A, siz kimsiz? Lekin biz seni tanimayapmiz-ku. Men mana shu yerda hamma taniydigan ofitsiantman. Ha. Xohlasangiz bitta aylanib oshpaz bo'laman. Oshpaz. Kerak bo'lsa qorovulligini ham qilaman. Ha. Yangi yil boshlanishida qorbobo bo'laman. Ha, demak, xohlasak qor qizam bo'lar ekan bu. Yo'q, qor qiz bo'laman. Xo'p. Xush kelibsizlar. Bugun bayram yanada chiroyli bo'lar ekan sizlar kelgan. Albatta keldik bayramga. Qani, qaysi tomonga o'tishimiz kerak biz? Sizlarga ho o'sha joydan joy qilganmiz. Qani? Qani, Qani, bismillah. Ovqat ham berasizlarmi? Yo, ovqatlar 5 xil. Menga qarang, voy, Munisa Rizayeva keladimi? Olib kel desangiz olib kelaveramiz ham.